O'zbekistonimizning rivojlanishi uchun ko'pgina tadbirkorlik o'zining hissasini qo'shib, mana mana shu yoshlarga o'zini bilgan bilimlarimizni o'rgatib bormoqdamiz. Albatta, mana mana shunaqa tadbirlar ko'proq bo'lsin deymiz, chunki har doim mana bu talabalar o'zini biznes yo'lini endi boshlamoqchi bo'lgan talabalar-da. Bularga o'shani to'g'ri yo'lni ko'rsatib berish bizi eski tadbirkorlar, masalan, o'sha muvaffaqiyatli tadbirkorlar desamiz bo'ladi. Bizi ularga to'g'ri yo'lni ko'rsatib bera olamiz. Mana mana shu har haftada bizi biznes motivatsiya beryapmiz. Mana mana shu har bir institutlarda bizi xursandmiz, shu auditoriyani qiziqtirish, ularni o'sha ichidagi tub-tubidagi savollarga javob berib, ulardagi nima deydi, yana ham ishtiyoqini, o'sha biznesga ishtiyoqini yoritib berishdi, juda ham xursandmiz. Bugungi tadbirda bizdagi tajribali tadbirkorlar o'z ko'nikmalari, bilimlari va tajribalari bilan bo'lishdi. Aytishim mumkin juda foydali bo'ldi. Menga o'zimga kerak qiziqtiradigan savolga javob oldim. Va kelajakda o'z biznesimni boshlash uchun nima qilishim kerak, nimadan boshlashim kerak va qay yo'lda ketishimni aniq bilib oldim. Я получила много знаний и много мотивации в сфере предпринимательства, так как они дали нам много знаний. То, что я не знала, и я думаю, что многие студенты этого не знали, но когда они будут начинать вот это предпринимательство, только свои первые шаги, они будут уже знать, что да как и будет. Вот. И думаю, это было очень сильно полезно для меня. Я получила очень большой плюс в начинании своей предпринимательской деятельности. Mana bugun Toshkent Moliya institutida O'zbekistonda yetuk tadbirkorlar bilan iqtidorli talabalarning uchrashuvi bo'lib o'tdi. Albatta, bu uchrashuvdan maqsad yoshlarni qo'llab-quvvatlash va tadbirkorlarga bo'lgan imtiyozlar haqida gapirildi. Albatta, yoshlar bizning kelajagimiz. Shuning uchun biz juda ham yaxshi bilamiz, barcha rivojlangan mamlakatlarda mana shu yoshlarga beriladigan ahamiyat, ularni tadbirkorlik faoliyatida qo'shayotgan hissalari juda ham muhim. Bugungi uchrashuvdan biz yoshlar, iqtidorli talabalarimiz o'zining tadbirkorlik faoliyatlarini qanday boshlashlari va mana shu hozir bo'lib o'tgan seminardagi yetuk, ma'lum bir darajaga erishgan davlatimiz tomonidan e'tirof etilgan tadbirkorlar bilan bo'lgan uchrashuvda ular faqat ijobiy taraflarini oladi degan umiddamiz.